Xizmatlar sohasi mamlakat iqtisodiy o'sishi, arzon ish o'rinlari yaratish, bandlikni ta'minlash va kambag'allikni kamaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Mazkur soha subyektlari uchun qulay imkoniyatlar yaratish bugungi kunning eng dolzarb masalalaridan biri hisoblanadi. Xususan, prezidentimizning 2022 yil 27 yanvardagi xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ham bu boradagi amaliy ishlarni yanada takomillashtirishga xizmat qilmoqda. Birgina viloyatimiz misolida tahlil etadigan bo'lsak, joriy yilda hududlarning asosiy ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlariga ko'ra ko'rsatilgan xizmatlar hajmi 6 trillion 700 milliard so'mni tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 14.7% o'sgan. Sohalar kesimida tahlil qilinganda joriy yilning mos davriga nisbatan eng yuqori ko'rsatkichlar yashash va ovqatlanish xizmatlari 417 milliard so'm, ta'lim sohasidagi xizmatlar 215 milliard so'm, sog'liqni saqlash sohasidagi xizmatlar esa 96 milliard so'm, aloqa va axborotlashtirish xizmatlari 255 milliard so'mni tashkil etadi. Shuningdek, viloyat bo'yicha aholi jon boshiga ko'rsatiladigan xizmatlar hajmi 6 million 400 ming so'mni tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 12.4% o'sgan. Joriy yilda 1254 ta yangi tashkil etiladigan xizmat ko'rsatish obyektlari ishga tushirilishi rejalashtirilib, hozirgi vaqtga qadar amalda 1686 ta yangi servis obyektlari ishga tushirildi hamda 3467 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Karmana tumani qadimdan buyuk ipak yo'lini tutashtiruvchi manzil sanalib, asrlar davomida bu manzilda xizmat ko'rsatish, savdo-sotiq sohasi rivojlanib kelgan. Jumladan, tumanning asosiy ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlariga ko'ra ko'rsatilgan xizmatlar hajmi joriy yilning o'tgan davrida 983 milliard so'mni tashkil etgan. 2022 yilning 9 oyi davomida Karmana tumanida 319 ta xizmat ko'rsatish obyektlari ishga tushirildi va shu orqali 981 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Xususan, Talqoq mahallasidagi mazkur mehmonxona ham bundan 2 oy ilgari xalqaro standart talablari asosida ish boshladi. Tadbirkorlik faoliyati istagi bildiruvchilarga kreditlar hozirgi paytga ajratilib kelinmoqda. Xizmat ko'rsatish obyektlarida hozirgi paytda 17 tasiga kredit ajratilish obyektlari ochildi. Shulardan misol uchun mana shu M37 yo'lida zamonaviy talablarga mos keladigan mehmonxona ochildi. Hozirgi paytda bu yerda 60 ish o'rni yaratilgan bo'lib, bundan aholimiz, qolaversa tuman viloyatimiz aholisi xursand. Davlatimiz rahbarining qaroriga ko'ra har bir hududlarning o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqib, alohida yondashuvlar asosida xizmatlar sohasini rivojlantirish belgilangan. Bu jarayonda tadbirkorlik subyektlarini moliyaviy resurslar va infratuzilma bilan ta'minlash hamda ularga qulay soliq rejimini joriy etish amaliyoti tatbiq etildi. Jumladan, tibbiyot sohasidagi xizmatlar sifatini oshirishga ham alohida e'tibor qaratildi. Mazkur tibbiyot markazi ish faoliyatini boshlaganiga 5 yil bo'ldi. Xizmat sifatini yaxshilash maqsadida joriy yilda markazga zamonaviy tibbiyot uskunalari ham keltirildi. Bu o'z navbatida aniq tashxis qo'yish bilan bir qatorda aholiga qulayliklar ham yaratmoqda. Shu 5 yil davomida har yildan yilga yangi uskunalar, yangi apparaturalar, yangi tekshiruv usullarini qo'shimcha ravishda ishga tushirib boryapmiz. Mana shu yilda hisobida mana shu apparatimiz, ya'ni multidisciplinarli kompyuterli tomografiya apparati ishga tushgan. Oldinlari hamma biladi, bu apparatga tushish uchun uzoq viloyatlarga borib, vaqtlarini ham pullarini ko'proq sarf qiladi. Hozirda ham vaqtdan ham puldan anchaga tejash maqsadida o'zimizni mana shu Karmana tumanida shu ish faoliyatini boshladik. Undan tashqari o'zimizda xirurgiya bo'limi ham o'z ish faoliyatini boshlagan. Albatta, bu kabi sharoitlar nafaqat bemorlar, balki ularning yaqinlari uchun ham qo'l kelish tabiiy. Boisa avvallari olis manzildan dardiga davo izlaganlarning muammosi bugun joylarda hal etilmoqda. Bizlar Tamdi tumanidan keldik. Ko'chayinim og'rib, operatsiya uchun. Avvalo bunday sharoitlar yo'q edi. Hozir o'zimizning viloyatimizda Xudoyga shukr, ne shart-sharoitlar bo'lib yotibdi. Hammasi a'lo darajada yaxshi. Kecha operatsiya bo'ldi. Ko'chayinim уже 1 soatda o'ziga kelib, gapirib, ahvoli juda yaxshi. Men qursaman. Menga ham sharoit qilib beryapti. O'zimga ham qarosh sifatida keldim. Xonalari yaxshi. Hamma narsasi bor ichinda. Qursanmiz sizlar. Davlatimizga razimiz, prezidentimizga rahmat. Xalqimizga shunday shart-sharoit yashab beryapti. Bundan tashqari, tumanning Navoiy ko'chasi markaziy ko'cha sifatida tanlab olinib, qiymati 50 milliard 303 million so'mlik 45 ta loyihalar ro'yxati shakllantirilib, 144 ta yangi ish o'rinlari tashkil etilishi rejalashtirilgan. Joriy yilning 9 oy davomida qiymati 42 milliard 603 million so'mlik 37 ta xizmat ko'rsatish obyektlari ishga tushirildi hamda bu orqali 127 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Mahallamizda asosiy driver bu xizmatlar sohasi hisoblanadi. Shu yilning o'zida 15 ta yangi loyiha ishga tushirildi.
mehmonxona xizmati, sartaroshxona, güzellik saloni, avtomobillarni ta'mirlash, xizmat ko'rsatish, undan tashqari o'quv markazi joylangan va bu loyihalar orqali 60 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratilishga muvaffaq bo'lindi. Yil yakuniga qadar yana qo'shimcha 5 ta loyihalarimiz mavjud, xizmat ko'rsatish loyihalari. Tumandagi Varq mahallasi hududidan xalqaro ahamiyatga molik yo'l o'tganligi bois olis masofaga qatnovchi haydovchilar va yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida yo'l yoqalariga mehmonxona va umumiy ovqatlanish shoxobchalarini tashkil etishga alohida e'tibor qaratilgan. Mazkur bino ham tez fursatlarda ana shunday imkoniyatlarni o'zida jamlaydi. Yuqoridagi xizmatlarni yo'lga qo'yish uchun loyihaga 2 milliard so'm mablag' sarflanib, shundan 500 million so'm mablag' bank krediti mablag'lari hisoblanadi. Hozirda 10 ta ish o'rni yaratdik. Pastda umumiy ovqatlanish xonamiz ham bor. Unga yana 3 ta ish o'rni yaratamiz. Yaqin kunlarda uni ham ishga tushiramiz. 30 o'rinli mehmonxona. Bizda eng qulayligi shu xalqaro magistral kelgusida xizmatlarimiz sifatlarini oshirish, xonalar sonini ko'paytirish, ish o'rni yaratish maqsadimiz bor. Karmana va Qiziltepa tumanlaridagi xalqaro avtomobil yo'llari bo'yida xizmat ko'rsatish obyektlarini tashkil etish bo'yicha jami 24 ta loyiha shakllantirilgan. Ushbu loyihalarning qiymati 57 milliard 100 million so'm hamda yaratilgan ish o'rni esa 218 tani tashkil etishi ko'zda tutilgan. Hozirgi kunda esa ushbu obyektlarda qiymati 31 milliard 800 million so'm bo'lgan 7 ta obyekt ishga tushirilgan holda 43 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Qiziltepa tumanining asosiy ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlariga ko'ra ko'rsatilgan xizmatlar hajmi joriy yilda 8 milliard 300 million so'mni tashkil etib, o'tgan yilga qaraganda 15.4% ga o'sgan. Sohalar kesimida tahlil qilinganda moliyaviy, ko'chmas mulk bilan bog'liq xizmatlar hamda yashash va ovqatlanish xizmatlari oshganligini kuzatish mumkin. Tumanda 2022 yilning o'tgan davrida 271 ta xizmat ko'rsatish obyektlari ishga tushirildi va bu orqali 477 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Markaziy ko'chalar tashkil qilingan bo'lib, shu markaziy ko'chada 47 ta loyiha ishga tushirish belgilab olingan. Hozirgi kunga qadar markaziy ko'chalarimizda 30 ta loyihalarimiz ishga tushirilgan bo'lib, yil oxiriga qadar to'liq ishga tushirilishini ta'minlash yuzasidan bir qator amaliy tadbirlar olib borilmoqda. Tahallarlararo ko'chalarda ham 400 ga yaqin xizmat servis obyektlari tashkil qilingan bo'lib, ushbu xizmat servis obyektlarida umumiy ovqatlanish shoxobchalari, chakana savdo obyektlari, tibbiyot majmualari tashkil qilinyapti. Shuningdek, tumandagi yangi O'zbekiston massivida xizmat ko'rsatish obyektlari tashkil etishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan, Malikobod mahalla fuqarolar yig'inida 37 ta servis obyektlari ishga tushirilishi ko'zda tutilgan bo'lib, buning uchun 1706 kvadrat metr yer maydoni auksionga chiqarilgan. Bundan tashqari, tumanda xizmat ko'rsatish loyihalarini moliyalashtirish uchun 30 milliard 600 million so'm mablag' o'zlashtirilgan. Buxoro tajribasi asosida mehmonxona, umumiy ovqatlanish obyektlari, savdo do'konlarining tom qismida restoran va kafeteriyalar tashkil etish, umumiy ovqatlanish obyektlarini ishga tushirish bo'yicha yangi loyihalar tashkil etilmoqda. Tavoyis mahallasi xalqaro M37 yo'lda joylashgan bo'lib, bu yerda 70 ga yaqin xizmat ko'rsatish loyihalari faoliyat yuritmoqda. Men shu yerda umumiy ovqatlanish maydoni, chakana xizmat ko'rsatish joyi, avtomobillarga xizmat ko'rsatish xizmati va yangi qurilayotgan boks parki ishga tushirilmoqda. 48 kishi doimiy ish bilan ta'minlandi. Kelajakda yana 6 ta xizmat ko'rsatish yo'nalishi ishga tushirilib, yana 15 ga yaqin fuqaro ish bilan ta'minlanadi. Navoiy shahri viloyatining aholisi ko'p istiqomat qiladigan va boshqa hududlardan ko'plab mehmonlar tashrif buyuradigan manzil sanaladi. Albatta, bu o'z navbatida xizmat turlariga bo'lgan ehtiyojini ham keltirib chiqaradi. Bugungi kunda shaharning asosiy ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlariga ko'ra ko'rsatilgan xizmatlar hajmi 2 trillion 5 milliard so'mni tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 15.6% ga o'sgan. Davlat sherikchiligi asosida qurilgan mahalla binomizda ham 4 ta xizmat ko'rsatish sohasi tashkil etilyapti. Yirtqilar qismida ayollarni sog'lomlashtirish bo'yicha fitnes klub tashkil etmoqchimiz. Tashabbuskor xotin-qizlarimiz ham bor, tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan. 3-chi qavatida esa mana bu fast food bo'yicha xizmat ko'rsatish tashkil etilyapmiz. Buni ham tashabbuskori bor. Muammo shu joriy yil oxirigacha ishga tushadi. Nurafshon ko'chamizda 24/7 gastronomik ko'cha tashkil etilyapti. Mana shu ikki ko'chani ham ikki tomonidan 38 ta xizmat ko'rsatish obyekti ishga tushirilishi kutilyapti. Bularning hammasini natijasida yuzlab ish o'rinlari, soliq to'lovchilar paydo bo'ladi. Prezidentimiz shunaqa tashabbus qilib o'tiribdi. Mahalliy byudjetni mana shu soliqlarni mahallaning o'ziga berish tashabbusini gapirdilar. Agar mana shular hammasi amalga oshsa, xudo xolasa mahallamizda mana shu xizmat ko'rsatishdan tushgan soliqlar hammasi mahallamizda rivojlanishida yaxshi xizmat qiladi.
Hududda mehmonxona, umumiy ovqatlanish obyektlari, savdo do'konlarini qurish, ularning tom qismida restoran va kafeteriyalar tashkil etishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan mazkur binoda zamonaviy mehmonxona xonadoni ish faoliyatini boshlaydi. Zamonaviy dizayn asosidagi binoning yuqori qismida umumiy ovqatlanish maskani tashkil etilayotgani nafaqat hudud aholisi, balki tashrif buyuradigan mehmonlar uchun ham qulay imkoniyatlar yaratadi. Eng muhimi, yangi ish o'rinlari tashkil etilishidir. Mehmonxona to'liq bitib ishga tushgandan so'ng 60 dan ortiq ish o'rni yaratiladi va bu mehmonxonamiz o'zi 150 kishilik bo'lib, turkiyalik hamkorlar bilan kelishgan holda 6-qavatida restoran tashkil qildik. Restoranimiz turist kvadratdan oshiqroq bo'lib, bir vaqtning o'zida 250 kishiga xizmat ko'rsata oladi. Yoshlar uchun fitness bilan shug'ullanish imkoniyatini beradigan zal, tez tayyor bo'ladigan ovqat mahsulotlarini ham yo'lga qo'yish niyatidamiz. Shaharning Farovon mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan mehmonxona va ofis xizmatlari loyihasi ham ana shulardan biridir. Mehmonxonaning loyiha qiymati 22 milliard so'mni tashkil etib, barcha mablag'lar tadbirkor mablag'lari hisobidan tashkil etilgan. Loyiha joriy yilning may oyida foydalanishga topshirilgan bo'lib, bu orqali 25 ta yangi ish o'rinlari yaratilishiga erishildi. Ishchilarimizning aksariyati yoshlardan tashkil topgan. Undan tashqari bu binomizda yoshlarga beriladigan ofislar ham mavjud. Hozirgi kunda ofislarimizni hammasi imtiyozli tarzda yoshlarga topshirilgan. O'quv markazlari ochgan, yetkazib berish xizmatlarini ochgan o'zlarida. Yuzlab yoshlarni qamrab olishga erishgan. Davlatimiz rahbarining maktabgacha ta'lim tizimini rivojlantirish va bu jarayonda nodavlat bog'chalarni tashkil etishga qaratilgan me'yoriy hujjatlari asosida viloyatimizda bu boradagi xizmatlar turini takomillashtirishga alohida e'tibor qaratilgan. Joriy yilda ish boshlagan va loyiha qiymati 17 milliard so'm bo'lgan xususiy maktabgacha ta'lim tashkiloti 100 o'ringa mo'ljallangan. Maktabgacha ta'lim tashkiloti mahallalar aro ko'cha yo'nalishdagi loyiha bo'lib, tashkilot tomonidan bolalarga keng miqyosda ta'lim berish shakllari va ota-onalar uchun qulaylik imkon beruvchi bir qancha afzalliklar yaratilgan. Nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 30 o'rinli ishchi xodimlar bilan ish boshladik. Bog'chamizda 100 o'rinli bolalarni qamrab olgan barcha pedagog kadrlarimiz oliy ma'lumotli. Bog'chamiz rus tiliga ixtisoslashtirilgan, ingliz tiliga yo'naltirilgan. Bizda bolajonlarimiz uchun gimnastika, kislorodni kokteyl beriladi, undan tashqari shaxmat o'tiladi, mental arifmetika o'tiladi. Ta'lim tarbiya jihatda juda yuqori sifatli darajada bilim ko'nikmalar beriladi va bular maktabga tayyor bo'lib borishadi. Umuman olganda, bugun viloyatimiz bo'ylab barcha tuman va shaharlarda xizmatlar sohasi yo'nalishini rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Mavjud bo'lmagan yangi xizmat turlarini joriy etish va aholining ko'proq ehtiyoji mavjud bo'lgan xizmat turlarini ko'paytirishga asosiy urg'u qaratilgan. Bu o'z navbatida kelgusida yangi xizmat turlari bilan bir qatorda aholining bandligini ta'minlash va iqtisodiy samaradorlikka ham xizmat qiladi.